O Efrem'de Efrem tüyap ketken nankinden bro bilen batılam oynayken ben bitten mal davalık bilen. Ne makipte? Eçiz kara bu mısa böldü, yüzüz kara bu gam bilen. Eçiz kara bu mısa? Bile gap birmeydi. Sağ ol, yarıp ketken sonu kema, örgen mi gelme? Ha, urgan, urgan tırı oramız. Boş. Vay be. Hazı mınge? Bitta piyola bilan kosani tavsiya etamiz menga hozir. Bilasizlar nimaligini? Bitta piyola, bitta kosa. Uka hozir kelaman. Xo'p, Dino opa. Iltimos, dalboyobsk shartlarni bermasin, yutib beringlar. 45 ta inson o'tirib sizlar. Iltimos faqat sizlardan. Kosa bilan menga nimani ushlatmoqchi o'zicha? Görəmiz də Elif. Salam, mən gəldim. Assalamu alaykum, yaxşısınız? Doğru gəpir, gəpir aytdın. Yomon gəp gəpirməyibmən-ku, nima? Kosa bilan piyola olib kel deyapman. Qaydan bilasizlar, mən içiga suv soldirib içirishim mumkin. Nima, nima deb o'ylayapsizlar sizlar? Men uchun fikr bildirmanglar orqadan. Shart beringlar, sim zadan yozinglar, tamom. Men o'zim nefrimni o'zim xo'jayimman. Hurmat qilganni hurmat qilaman, salom berganga alik olaman, tamom. Oxiriga 4000 qilibdi. Odamlar oxiriga 4000 kana buribdi. Iltimos sizlardan. Qaytar desangizlar, qaytaraman o'sha podarkalaringizni. Hozir o'chiraman shu partiya tugasin, yuzimni o'chiraman, buni o'tirmayman. Bu o'rganga men uyolamanman. Efirda oxirigacha o'tirib turib qo'yaman bular. Nima razingiz shu narsa, men aytdim, o'zingiz chiroyli bo'ling, tamam, betingiz chiroyli turibdi. Omad sizga aka, rahmat. Addosh jigarlarim, ekran ko'rayotganlar, rahmat hammanglarga. Xursandman. Maximusni chorni qildingmi? Maximus deganini. Maximusni men chorni qilmadim. Men efirda birovni chorni qilmayman. O'zi betim qora bo'lib, qo'lim qora bo'lib, telefonni ushlasam bir dog' bo'lib qolyapti. Tegimmayman. Salom alaykum, tamom. Muradova, yo, meni efirim yotirdi ekansa, yo, buni efirga yotir. Achiqing kelmasin uka. Uyim payti qatalashib qolamiz. Yo, meni yotirdi ekansa, yo, bunga yotir, iltimos. Iltimos sanam. Uyulayotgan ayol internetga chiqmaydi. Yo, bu pa betimdagini deyapti. Uyulayotgan. Vay bilad. Yiba. Joninglar yo'q. Yo. Shart yozamiz. Rahmat. Oy, jonim, rahmat. Yo'ma yo. Yo'ma yo. Yo'ma yo. Shart yozamiz digarlar. Tabrik, rahmat, rahmat. New York. Astaloy, hamarazi rahmat. Be'zadan opa.